Boks bo'yicha sobiq jahon chempioni amerikalik Mayk Tayson navbatdagi jangini shu yil bahor fasli oxirida o'tkazishini rejalashtirayotganini ma'lum qildi. May oyining oxiri 29 yoki 31 may degan Tayson. Afsonaviy sportchi shuningdek jang Miami'da bo'lib o'tishiga aniqlik kiritgan. Tayson aynan kim bilan jang qilishini ma'lum qilmagan. Shu bilan birga 54 yoshli Tayson o'z vatandoshi 58 yoshli Evander Holyfieldga qarshi shou jang o'tkazish uchun muzokaralar olib borayotganini ta'kidlab o'tgan.